Assalomu alaykum. Bizning kanalimizni kuzatib boruvchilar, bormanglar. Traktorni sotib olaman deb yurganlarga juda ham arzon narxda mana qangi vazirlikning signallari qo'yilgan Dongfeng traktori. Ozroq ishlagan, lekin juda ham narxi arzon narxga sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilinglar. Nomerimiz 99 916 3005. Mana orqasidagi mana nimasi ham tayyorlanib qo'ygan. O'g'it soladi, makikadi. Chizil. Ham chizil, ham makka o'g'it solaveradi. Mana buni sizlar ham chiqadigan qilingan. 5 agatli qilib yasatilgan. Mana shu traktorga moslatdi. Traktorga nagrushka bermaydi umuman. Maza qilib ishlatadi, yengil. Narxini ham juda ham arzon qilib beramiz traktorda. Faqat mana mana shu bir dona traktor beramiz arzonga. Qidirib yurganlar, qayerdan olaygin? Qanaqa traktor ekan? Yaxshimi deng? Yaxshi, garantiya ham beramiz, 2 yil garantiyasini ham qilib beramiz. Nimaki buzilib qoladigan bo'lsa, hamma narsasiga kafolat beramiz. Nomer aytib ketaman, nomer 99 916 3005 deb qo'ng'iroq bo'ladi.